Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mening ismim Maryam. Men Limon Plus kanalini olib boraman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyalaringizni ham yozib qoldiring. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga oldingidan ham chiroyli va maftunkor bo'lgan liboslar kolleksiyasini taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling.